Ta'lim sifatini oshirish har tomonlama bilimli, salohiyatli yoshlarni tarbiyalashga davlatimiz tomonidan alohida e'tibor qaratilmoqda. Prezidentimiz joriy yil Qashqadaryoga tashrifida ham ustoz murabbiylar bilan uchrashib, ta'lim sifatini yanada yaxshilash bo'yicha vazifalar belgilab berdi. Ana shu vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Qashqadaryolik o'qituvchilar murojaatnoma qabul qildi. Prezidentimiz joriy yil 24 fevralda Qashqadaryoga tashriflari davomida viloyatda ta'lim sifatini oshirishga alohida e'tibor qaratdi va bu borada vazifalar belgilab berildi. Shahrisabz shahrining So'lim ko'chasida tashkil etilgan anjuman ham aynı shu maqsadga qaratildi. Unda mavjud umumta'lim maktablari rahbarlari, ta'lim fidoilari hamjihatlikda kengashib, o'qituvchi va murabbiylarning murojaati qabul qilindi. Hurmatli prezidentimiz bizning ta'lim sifatini oshirishimiz uchun o'zlarining tavsiyalari fikirlerini bildirdiler. Prezidentimiz tashriflardan so'ng biz o'qituvchilar murojaat qabul qildik. Murojaatda ta'lim sifatini oshirish uchun nimalar qilishimiz lozimligini bayon etdik. O'quvchilarimizni kasb hunar egallashlari uchun, to'garak mashg'ulotlarida faoliyat olib borishlari uchun o'quvchilarimizni bilimli, zukko qilishga harakat qilyapmiz. Murojaatnomada ko'zda tutilgan narsalarni biz o'qituvchilar bajarishga mas'ulmiz. Murojaatda yoshlarning intellektual salohiyatini yuksaltirish, jahon mehnat bozorida raqobatbardosh yetuk mutaxassis bo'lib yetishishlari uchun barcha imkoniyatlarni safarbar etish, ota-onalar bilan ishlash samaradorligini yanada oshirish, xorijiy tillar, aniq va tabiiy fanlarni o'qitish sifatini tubdan yaxshilash bo'yicha Qashqadaryo tajribasini yaratish ko'zda tutilgan. O'qituvchilarni malakasini uzluksiz oshirish, o'qituvchini o'z ustida ishlash uchun hamma sharoit yaratib berishlarini ta'kidlab o'tdilar. Ayniqsa 40 nafar ustozlarimizni chet ellarga malaka oshirishlarga jo'natamiz dedilar va bu asosida keyinchalik yanada kuchli ustozlarimiz kelib o'z malakalarini va o'z bilimlarini boshqa ustozlarga ham ulashishadi. Bu bunaqa imkoniyat hali bizda bo'lmagan va bu imkoniyatlardan to'laqonli foydalanib ham maktabimizning ustozlari ham maktabimizning o'quvchilarini bundan-da yuksak natijalarga erishishga ko'maklashamiz. Maktablarning moddiy texnika bazasini mustahkamlash, shart-sharoitni yanada yaxshilash bo'yicha 3 yillik dastur qabul qilindi. Iqtidorli o'quvchilar bilan ishlash, respublika fan olimpiadalarida faxrli o'rinlarni egallagan o'quvchilar va ularning ustozlarini mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan qo'shimcha rag'batlantirish tizimi joriy qilinishi belgilandi. Kitob tumanida matematika fani bo'yicha o'quvchilarni xalqaro olimpiadaga tayyorlash markazining tashkil etilishi barchani ruhlantirib yubordi. Kelgusida Qashqadaryo ta'limini 3 yillik istiqbol rejalari belgilab olindi. Qilishimiz kerak bo'lgan masalalar yuzasidan gaplashib olindi. Qilinadigan islohotlar borasida fikrlar bildirildi. Chet tilini o'qitilishidan tashqari ikkinchi xorijiy tilni joriy qilinishi Qashqadaryoda kasbga o'rgatishga urg'u berilishi maktab bitiruvchilarini shu maktab bitirayotgan paytida bitta kasb egasi bo'lib mustaqil hayotga qadam qo'yish haqida fikrlar aytilgan. Joriy yilning aprel-may oylarida 10 umumta'lim fanlari bo'yicha 11 sinf o'quvchilari o'rtasida viloyat hokimi olimpiadasi o'tkazilishi va g'oliblar munosib taqdirlanishi e'lon qilindi. Anjuman davomida yuqori natijalarga erishgan ta'lim fidoilari faxriyorlik va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. So'ng ustoz murabbiylar Shahrisabzning tarixiy manzillari va yangi ishlab chiqarish obyektlari bo'ylab sayohat qilishdi.